Boshlovordik. Assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli obunachilar, akalar sizlar bilan doimgidek ukalar Muhammad Ali hamda Ali Us kanali admini. Xo'p, akalar, xudo xolasa bu videomizda xo'p, doim moshina bozori suyumga qilaman akalar. Moshina bozori suyumga qilganimdan keyin bittikda dehqon akalarimiz, yana sotuvchi akalarimiz kelishadi. Uka, video ustiga tib qo'yibsiz. Bizda ham moshina bordi, qo'shib qo'ymasiz degan akalarimiz bo'ladi akalar doim. Ana shular akalar doimgidek katta videomizga sig'may qo'ygan moshinalarni kichkina-kichkina videochalarda akalar suyumga qilganman alohida. Akalar, bu videoda Damas bor, Tico bor akalar, Nexia bor, Nexia 1, Nexia 2 bor akalar hamda videomiz oxirida Inomarka avtomashinalari, ya'ni akalar Lada, BMW bor akalar, keyin boshqa turli xilakalar Inomarka avtomashinalari videolari mavjud. Xo'p, akalar, videoga like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Videomizdagi ko'p avtomashinalar toza dehqondan. Aytayapman, ko'p dehqon akalarimiz videoga tushdi, uyalib, uka, videoda meni ko'rsatmasdan Allohda faqat mashinamni oling uka degan akalarda mashinalar bor akalar. Ko'prog'i bu videomizda Damas hamda Nexia avtomashinalarimiz mavjud. Xo'p, akalar, videoga like bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Kanalga obuna bo'linglar. 100 mingta bo'lishimiz akalar bor yo'q, ozgina obunachi yetishmayapti, xolos. Shuning uchun ukalarni kanalni padeshab turasizlar degan umiddaman. Agar akalar arzon variant chiqqan bo'lsa mashinalar ichida, albatta foydalanib qo'ylar akalar. Hozirgi kunda narxni vajiga tushgan payt, keyin bu mashinalar ichida akalar ko'pi tayyor bankda qarzlari bor. U degan akalar boshlanish to'lovi 2,5 ming, 1,5 ming pulni berasizlar akalar, mana shu nominalga o'tadi. Keyin bankdagi qarzini oyligilardan akalar to'lib-to'lib olasizlar. Ana shunaqangi bo'lib to'lab olishga akalar variant mashinalar ham bor. Akalar, like bosib qo'ygan bo'lsangiz, videomizni boshlab yubordik. Eng arzonlari AliUz kanalda. Ketdik. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga Metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Hurmatli obunachilar, 2015-yil ishlab chiqarilgan Damas 2 toza avtomashinalar bo'ladilar. 3500 dizmakin? 3500 dollarga akalar minadigan zamon kelyapti. Akalarim, 3500 dollar nimaga arzon ekan? 2015 ekan deganlar uchun akalar, kelasiga toza ekan mashinamiz, 4 tomon yaxshi holatda ekan, tayyorlovkalari bor ekan. Probegimiz akalar 160 ming yurgani bor ekan. Linoleumlari bor, poliklari bor, hammasi cho'tka holatda. Eshiklarda ham cho'tka akalar apshib kelib qo'yishgan ekan. Gap spotlar akalar 160 ming yurgan, sinyamiz chexollari ham joy-joyida. Birodlar, avtomashinamiz Andijon viloyati Oltinko'ldan kelishdi. Tayyorlovkalari ham bor ekan. Mana ochilib yopilishlari hammasi cho'tka holatda. Bitta mashinada sinyalsi xoli yo'q ekan xolos. Akalar, rasodlari yo'q, yurish turishiga javob deb aytib o'tyapti. Motor hadoviy korrupsiya akalar, prosta bomba. Bratlar, xo'p, 2015 nimaga 3500 dollar arzon deganlar uchun bratlar, avtomashinamizni krediti bor ekan. Qaysi bank brat? Qaysi bankda? Vodiy taraqqiyot. Akalar, Vodiy taraqqiyot bankidan olingan qarzi bor ekan. Xo'p, 2 yilga olingan ekan, hurmatli obunachilar, undan 2 oy to'langan. Endi akalar, to'lanadigan summasi 2 million 552 ming so'mdan boshlanib, oxir bratlar 1 million 350 ming so'mdan akalar oylik to'lovimiz tugaydi. Bratlar, mana so'raganlar bormi? Tayyor banki bor. Oylikli odamman, oymoy to'lab olishga so'raganlar chumadlar, mana sizlarga tayyor, mana tayyor banki bor avtomashina. 2015 ekan akalar. Xo'p, telefon nomerlar bog'lanishni 97-165-01-96 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akalar, 97-165-01-96 raqamlariga aloqaga chiqib olamiz. Akalar, mana shu videomiz 5 mingta like qilsa, xudo xolasa 1000 dollar puli borga Gentra avtomashinasini ko'rsataman. Like bosing. Bratlarim, men sizlarga akaxonlarim doim aytaman, akaxonlar 2500 dollarga Damas 2 topaman. 2012 kraskasi 30-40% kraskasi bor ekan. Arzonlarni doimanda va'da beraman, hurmatli obunachilar. Instagram, YouTube, Shorts, eshitib qo'ying akalar. 2012 ning 30-40% kraskasi bor. 2500 dollar undan bir tiyin ham kami yo'q ekan. Yurish turishga javob bo'y ekan. Akalar, yurish turishga javob ekan. 4 ta balon bir xil motorlarni qilib qo'yishdi. Bir oy oldin akalar apkadan chiqqan. Tayyorlovkalari bor. Yurish turishga javob, motorlar asoslarimiz yo'q. Probegimiz qancha? 352 ming akalar yurganimiz bor ekan. Inoning poli joy-joyida, sinyal sixollari ham hammasi mavjud. Tepada dash bari ham bor ekan. Akalar, bari ichida ikkita pioner kolonkachasi ham bor. Pechka-mechka hamma yo'q ishlaydi. Gazga ham, benzinga ham yuramizmi? Akalar, gazga ham, benzinga ham yuradi. Propan, metan nimalari bor ekan. Xo'p, yaxshi aka. Xo'p, birodlar, nimaga bu 3500 dollar unaqa arzon deganlarga 2500 deganmidingiz? 2500 dollar nimaga arzon deganlarga, hurmatli obunachilar, qaysi bankdan qarzi bor? Akalar, Fortuna biznes nimasidan bankdan qarzi bor ekan. 24 oyga olingan, to'g'rimi aka? Bir oyligi to'langan. Bir oyligi to'langan akalar. 2 million 525 ming so'mdan to'lashdi boshlaysizlar. Oxirgi summasi 1 million 307 ming so'm akalar tugaydi.
2500 dolar bırakırlar, ondan bir tane kâmi yok eken. Telefon numarayla bak eki? 88 162 0140 telefonu kılmalı, telefon kılmalı. Ekeler, like basıyorlar, videomuz 5000 like yıksa, o da olasa 1000 dolar pulu bırakırlar, ekeler neksi 2 görse hemen. Like basın. Bir mesele gidiyor bırakırlar, boru. Moşinler bırakırlar, navrat kılıçtı boru, yarım koyuştu bana. Polne körünüşler bırakırlar, 2024 yılı işler çıkarken hafta makinemiz. Prebiyeki kadar 80 km yürgen eken kolos. Moşinlerin zavodundan op çıkışken kadar polne navrat kılıp, şümkeler, tayinropkeler, lilonin polikler koyuşken eken. Esliğine bora kadar, Özbekistan'daki en kımmat çikolardan takı koyuşken eken. Salon kısmına gelir, numaraları var, registratörleri var. Pul salon kısmına gelir, çöt yıkılıp materyal diyem, patologi tortu koyuşken eken. Monitorda gelir, dahşatını koyuşken, %10 monitor, en onun pulguları cao cao der, içerik diyem, IMG içerikler koyup koyuşken. Haydi bıttım, 80'leri bir rüyan kolos, moşinamızı bıraktılar, dazı, kul numaraları geçe, pulguları geçe bu. Merak eder, 13 razmerde, tut da balon, diskeler bile koyup koyuşken, yenge holatta. Hop, eken akın içi bu bunu? 10.000 dolar kâmi var. Var ya ki, bank ki? Bank. Eğer bank kibiramız da ki, nakit pulga 10.000 dolar kâmini kibiramız. Orkada bıraklar, kim bu otta, en kımmatıdan sen bu şeyleri geçiyor bu. Eğer hafta makinamız polin düşünge, daha Tommy'ye. Bıraklar, like basıp besiler. Bundan hem, eğer 1000 dolar saatlengen, tuning kılışken, 1000 dolar saatlengen damasla göstermem. Telefon mu veririz ki? 99'li 514 0657. Eğer videomuzu damasla cinlilerine taşıp böyle. Like basıp böyle. Evet, Instagram ahli nima gaplar bratlar? 3200 dollarga sizlarga Damaskin ko'rsatib bratlar. Yili 2008-yil ishlab işte chiqargan ekan holar, u yer bu yerda kraskasi bor. Shunaqami? Agar kraskalari bor. Salon qismaki holar akkuratni holatda ancha-muncha chexollar taqishib, polik bo'lib tashib qo'yishgan. Eshiklarimizni ochib qo'yib qo'yishibdi. Mana ko'rib ko'rsa barlargacha qo'yib qo'yishgan. Bu nima bu? Avtomat korobkami deb yuraydi. Ko'rgan odam. Xo'p, mana polni salon qismi ko'rinishlari, probegimiz 677 000 yurgan ekan. Tayyorovkalarimiz bor. Eshik otlarimiz yaxshi holatda. Mashinani agar korotka qilib aytganda rasxot yo'q. Uka nimaga 3200 dollar shunaqa ham arzonmi deganlar uchun aka holar? Bankda 15 milyon so'm qarzimiz qolgan, to'g'rimi aka? Aprel oyini to'lib qo'ygansizlar. Akalar, mart aprel. Ha, akalar, aprel oyida to'lovi bor. Qancha 15 milyon so'm qarz bor, oy to'lovi aka xolar? Qanchadan boshlab 2 million so'mdan boshlanib, oxiri 1 million 313 ming so'mdan tugaydi. Telefon nomeringiz aka? 95'li. 218. 14 telefon raqamlariga telefon qilinadi aka xolar. 3200 dollar aka xolar, sizlar uchun Damas 2. Rasotlari yo'q. Like bosing akalar. Videomiz 5000 ta like yiqsa 1000 dollar pul bor aka xolar, Damas 2 topaman. Yil yangisidan. Like bosing. Bu videoga akalar like bosmaysizlar bor-u. Katta xatolik bo'ladi akalar. Sababi 3200 dollar pul borga men sizlarga hozir 20-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinadan ko'rsatdim akalar. Kraskasi u yer bu yerda bor ekan, yurishtirishga javob ukam deyilyapti, umuman rasot yo'q ekan. Tayyorlovka, payrovka hammasini qilib qo'yishgan. Prebegimiz akalar 180 ming yurgani bor. Pultlonim bor, sinanish shixollari chotki qilib mehr berib qo'yishgan. Tepasi akalar kalonka, palonka barlargacha qo'shib berishargan. Uka, nimaga 3200 dollar 20-yil yangi mashina nimaga bunaqa arzon yo bozor shunaqa sinib ketdimi degan bratlar uchun aka qancha qarzi bor bankda? 2600 ming to'lov. Akalar 2600 ming so'm akalar oylik to'lovi bor. Necha oyga? 50 oy. 50 oy akalar to'lovimiz bor. Telefon nomeringiz? 90'li. 541 70 08 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akalar like bosib qo'yasizlar. Agar videomiz 1000 ta like yiqsa, sizlarga xolar boshlanish to'lovi 0% bilan akalar mashina topib beraman. Like bosing. Evet, insta nima gap bratlar? 1500 dollarga sizlar uchun Nexi 2 ko'rsatyapman. Yili necha yildi buni? Aka bola, 2010-yil ishlab chiqargan ekan Nexi 2 avtomashinamiz. Kraskasi u yerda bor. Agar kraskasi u yer bu yerda bor, tayyorlovkalari bor, salon qismi mana polni ko'rib qolsa holati yaxshi holatda. Prebegimiz qancha? 100 ming. Agar 200 ming prebegimiz bor. 300 ming prebegimiz bor. Akalar, xo'p, 1500 dollar berasizlar, qolgan qismini bankdan foizga pul berasizlar. Gapiring. Shilalar, radno. Aha. Old udar yo. Aha. Radno. 1.6 motor. 1.6 motor. Yashang. Xo'p. Go'zal, mana kirilovlar bor mana. Aha. Mana chaqachuqda joylarda bor. Oldi, orqa pechat, yaza bor. 2000 bilan ham bank, 1.5 ming bilan ham, 3000 bilan o'zim o'ynabdi. Qaysi pul borga, qaysi bankka berasiz 1.5 ming pul borga? Agar Fortuna bankda 1500 dollar pul borga ushbu avtomashinani olishlar mumkin. Nomeringiz qaysi biri? Agar 94 437 0202 42 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Agar like bossinglar bor-u, videomiz 1000 ta like yiqsa 1000 dollar pul borga ekan holat, Nexi 3 topaman. Like bossing. Akalar, 1000 dollarga sizlarga bratlarim velosiped puliga Spark avtomashinasini ko'rsatayman akalar. 1000 dollar akalar, mashinaning narxi 2010-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kichkina motor akalar, koreyski motor. Tayyorovki, payrovki hamma yo'q akalar, ruxsatlari bor ekan. Mashinani vo shi rasxoti yo'q deyishyapti. Prebegi qancha edi buni?
turizmga kelgan mashinamizni premyerni u yoq bu yoq probegi bor, sinamiz chexollari bor, polik molik qimmat poliklar tashlab qo'yishgan, lekin e'lon qilinmagan. Akalar mashinamiz salonlarga ancha-muncha mehr berib yuborishgan, ko'rib ko'rasizlar, mayitorlar qo'yib qo'ygan, polni salon qismaklar, Malibu rol hamda akalar chiroyli chisti holatda. Endi savol tug'ilyapti, ukin, nimaga 1000 dollar orzon bunaqa bozor shunaqa sinib ketdi, to'kilib ketdim deganlar gapiratlarim. 1000 dollar boshlang'ich to'lovlar 24 oyga 350 dollardan kelar oy-moy to'lab berasizlar. Yoki uka oyga orzonroq beraylik deganlar bo'lsak, ular boshiga 1500 berasizlar, qolgan qismini 30 oyga kelar 250 dollarga kelar to'lovlarni qilib berasizlar akalar. Mana sizlarga 1000 dollar puli borga yoki 1500 dollar borga kelar Spark avtomashinasi 2010. Aka nomerlaringiz? 004 94 04 04 04 07 34 telefon raqamlariga telefon qilinglar aka xolar. Mana o'sha akalar bozor sinyapti. Like bosganlarga obuna bo'lib qo'yinglar, eng arzonlari Aliyus kanalida. Sog' bo'lasizlar. 1600 dollar aka xolar, ishonasizlarmi, ishonmaysizlarmi bratlar? 1600 dollar evaziga Choco Svetaklar 2017 yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz aka xolar, avtomat korobka. Bitta pasport evaziga kelar, egasi aytib o'tyapti, uka, bankda tanishlarimiz bor, nomlariga mashinani rasmiylashtirib beramiz. Bank akalar asosida, bank asosida 1600 pul borga akalar Spark avtomashinasi taqdim etyapti. Klassikasi akalar 2017 yil avtomashinamiz, yili klassikasi, mashina xolos aka, kapotni betida xolos, qolgan joylari akalar radmoy holatda. To'rtta balonlarimiz aka xolar, yangi holatda, rasmiyi 14 dash soqolchalar ham yetmagan. Tarifkalarimiz bor, akalar mashinamiz bor, pulni shumkasini ham qo'yishgan ekan. Xo'p, salon qismi linoleum qilishmagan davomidagi spashlar qatori, pulni bor, sinamiz chexollari joy-joyida, avtomat korobka, probegimiz akalar 152 ming akalar 415 km yurgani bor. Akalar mashina yurishtirishga javob ekan, xudo xolasa olinadi, minilada rasxodlarimiz umuman yo'q. Xo'p, birodlar 1500 da aytib o'tib, 1600 aytib o'tdim akalar, banka sohsa, telefon nomerlari 99-627-0007 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. Telefon nomerini aytib o'tsanglar, dars akamiz naqd pulga ham savdoga beraman deb aytib o'tyapti. Agar videomiz bo'lsa 5000 ta like qilsa, 500 dollar pul bor ekan. Spark avtomashinasini ko'rsataman. Like bosing. Aka xolla, 06 ishqibozlari bormi? Egasi aytayapti, "Uka, 1500 dollar pul borga, qolgan qismini nasiyaga savdo qilib beraman ekan. Pul bo'lganda, xudo xolasa, oy-moy to'lovlarini qilib, uzib yuborishga" deb aytib o'tyapti. 2011 yil ishlab chiqargan akalar, Shiguli 07 avtomashinamiz. Kraskasi qanaqa edi aka buni? Agar 20 foiz klassikasi bor ekan, salon qismi ana chistik holatda, start stopi ham bor buni. Yashasin akalar. Linoleumlar bor, poligi bor, sinyal chexollari hammasi joy-joyida. Probegi qancha? Tayyorlab qilib qo'yishgan. Mana akalar, bu tomondan polni ko'rinishlari, holati yaxshi. Rasxodlarimiz yo'q aka mashinani. Aytib o'tyapti akalar, mashina rasxodlari yo'q, olinadi, minladi. Motori qanaqa edi? 06 injektor motorlar qo'yib qo'yishgan ekan. Akalar 1500 ga qolgan qismini nasiyaga savdo qilib berishar ekan. Necha oyga? 3 oy. 3 oygacha kelib savdo qilib berishadi. Naqd puliga qancha deyapsiz bo'lishi? Bo'lishi 37. Akalar 3700 dollar bo'lishi telefon nomerlar. 90. 141. 141. 30 39 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. Videoga like bosib qo'yinglar. Jiguli 07 ishqibozlariga tirsillaringizni samolyotchani bosib qo'yasizlar. Like bosing. Akalar 4000 dollar puli borga Jetrani ko'rsatdim bratlar. Videoda o'xlashib ko'ringlar, 2016 yil ishlab chiqargan ekanlar, avtomat korobka. Shunaqa ham avtomat korobka. Akada klassikasi ham toza mashina ekan. Xo'p, salon qismi ancha-muncha akkuratni holatda. Probegi qancha? 200 ming akada probegimiz bor. Halol o'zini. Polni ko'rinishlari akkuratni chistik holatda, polni linoleum bor. Salon qismi akalar mana ko'rinishlari. O'zlarining dehqonlardan akalar. Uka, nimaga bu 16 yil akalar Jetra avtomashina? Nimaga uka 4000 dollarga arzon deganlar uchun? Agar mashinamizni bankda ozmuncha qarzi bor, to'g'rimi aka? Ko'rsating grafikani. Qancha? Yo'q, bu boshqa mashina. Qancha qarzi bor o'z bankda? 5 milliondan 2 yil qoldi. Agar 5 million so'mdan 2 yilga avtomashinamizni bankda qarzi bor. Qaysi bankda? Kapital bankdan. Telefon nomerlari aka? 33. 521 1019 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akalar 2016 Jetra avtomat korobka tozasi. Akalar 4000 dollar pul borga gaplashamiz aka. Like bosib qo'yinglar. Hurmatli Instagram, sizlarga hozir Tikolo qator turibman aka xolar, Tikolo puliga Matiz ko'rsataman akalar. 2000 dollardan undan ham uga kamini qilib beramiz deb aytib o'tishyapti. 2009 ekan yili, kraskasi pulni kraska qilingan. Yurishtirishga javob akalar, gazlargacha ustunlikka qo'yib qo'yishgan. Sezon akkumulyatorlari yangi, balonlarimiz ham o'rtacha holatda, tonirovkasi bor. Mana salon qismi polni ko'rinishlari, sinamiz chexollari bor, linoleum polik qilingan, probegimiz 350 dollar yurgan ekan. Xo'p, yaxshi aka. Xo'p. Nimaga uka 2000 dollar bunchalik arzon deganlarga aka xolar, avtomashinamizni 13 million so'm bankda qarzi bor. To'g'rimi 13 millionmi? Qaysi bank? Akalar Fortuna bankidan 13 million so'm qarzi bor. To'lab olasizlar. 2000 dollardan akalar narxini undan ham tushib berishgan. 13 million so'm akalar 1 yilga. Telefon nomerlari aka?
33'li 106 15 15. Agar 33'li 106 15 15'li raqamlariga telefon qo'llaringiz. Agar like bossinglar videomiz 1000 like yiqsa, sizlarga 1000 dollar pul bor ekanlar Spark to'paman. Like bossing. Agar 5500 dollar undan bir tin ham kami yo'q ekan, 2017 yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 Aveo bo'ladilar. Kelasi kamiz qanaqa edi boy aka? 2 kirilo, 5 kirilo eshigi. Agar 2 eshigida bor. Xo'p, bratlar, ichiga o'tmagan ekan kaltaklari, balonlarimiz, diska balonlarimiz chotki holatda hali ancha yuradi, bratlar. Mashinamiz yurishtirishga javob aka. Tayyorlovkalar bor ekanlar, avtomashinamiz. Eng qiziq ekanlar, avtomat korobka, malloshlikalar, salon qismi neobichli rangda chiqqan bular, bilasizlar. Polni salon qismi polglari bor, lekin inonim qilinmagan. Xo'p, rolda ham chotkisining inovarkasini qo'yib qo'yishgan avtomat korobka. Aka, prebegimiz qancha mashinani? Akalar, prebegi 2 Akalar, avtomashinamizning probegi 72 ming akalar, o'zining radnoy probegi bor. Mana polni orqa tomonidan ko'rinishi. Uka, nimaga bu 5500 dollar bunaqa arzon Nexus shunaqa narxga tushib ketdim deganlar uchun akalar. Xo'p, javobi bankda ozmuncha qarzi bor. Qaysi bank? Hamkor bank. Akalar, Hamkor bankdan qancha qarzi bor? 37 million. 37 million so'm qarzi bor. Shunda telefon nomerlarini aytib qo'yasak, 90li 142 35 45 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Agarlar 4-chi pakalini propanlargacha qo'yib qo'yishgan. Agarlar oliy to'lov qanchadan tushadigan agarlar qiziquvchilar bo'lsa, telefon nomerlariga qilsa, 2 700 000 so'mdan tushadi agarlar. Like bosib qo'yinglar, videomiz 1000 like yiqsa agarlar 3000 dollar puli bor agarlar Nexia 3 topaman. Like bosing. Akalar, 1200 dollarga sizlarga Nexia 2 avtomashinasini ko'rsataymi? Akalar, agar ishonmasanglar, videoda oxirigacha ko'ringlar, sizlarga 2009 yil ishlab chiqarilgan akalar Nexia 2 avtomashinamiz 1200 dollar ekanlar, variant asosida o'zaro akalar kelishuvga berishilgan. Tayyorlovkalari bor ekan, avtomashinamiz shumkalari bor, salon qismi akkuratni holatda. Probeg qancha yurgansiz, boy aka, probeg? Akalar, 300 mingcha probegi bor, polik bor, lonim qilingan, signalsiz chiqqanlari hammasi joy-joyida. Egasi aytib o'tyapti, uka, mashinani rasodlari yo'q. Krasavchik, ya'ni akkuratli holatda telefon qilsa 1200 puli borga o'zaro kelishuv gaplashamiz deb aytib o'tyapti. Xo'p, naqd pulga qancha deydi buni, naqd pulga? 5200 deyapti. Agar naqd pulga 5200 kami bor, telefon nomerlaringizni aytib qo'ying. Nomeringiz 33li 798 0101 telefon raqamlariga telefon qo'llaringiz kerak. Videomiz 2000 like yiqsa akalar, keyingi safar xo'p 500 dollar puli borga Nexia 2 akalar sons motorini topib qo'yaman. Like bosib qo'yinglar. 1500 dollarga akaxonlar sizlarga 2004 yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi ko'rsatib beradilar. Mashina bozorida bundan arzon topolmaysiz akaxonlar, 1500 dollar. Xo'p, pul ish ekan, undan bir tin kami ham yo'q ekan. To'rtta vagonimiz yangi holatda, holati yaxshi. Orqaga pardalar tortib qo'yishgan, mana salon qismi akkuratni chistik holatda. Xo'p, polik bor, lonim bor, signal sixollari bor. Probeg qancha yurgansiz? 400 ming atrofida probegimiz bor. Hamda orqa tomonidan polni salon. 100 tali gaz bor, to'g'rimi? Akalar, 100 tali kilometrdan gaz baloni bor. Xo'p, ukam 1500 dollar ekan mashinaning narxi, nima uchun bunaqa arzon? Nexia 1 bo'lsa, holati yaxshi bo'lsa deganlarga, agar mashinamizni bankda qarzi bor. Qancha qarz bor o'pshi? 25 million. Akalar, 25 million so'm bankda qarzimiz bor, hamda 1500 dollar bersanglar, qolgan bankdagi qarzni uzib olasizlar. Mashina nomlaringizga nomi ko'tarib o'tmaydi mashina. O'tadi nomiga. Akalar, telefon nomerlar aka? 33li 798 0101 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. Videomiz bratlarimiz xudo xolasa 1000 ta like yiqsa, 1000 puli bor akalar Nexia 2 1.6 dons motor topaman. Like bosib qo'yinglar akalar, xizmatingizdaman. Akaxonlar, O'zbekistondagi eng arzon BMW deb aytsam ishonmaslar birodlar. Videoda oxirgi ko'rdilar narxini 2000 dollar o'shandan kamini qilib berisharkan. Xo'p, akalar, mashinamiz 85 yilda ishlab chiqarilgan ekan, E28 BMW 524 birodlar. Xo'p, mashinamizning kraskasi qanaqa edi aka? Bratlar, kraskalari u yer bu yerda shaqa chuqqa joylar bor avtomashinamizda. Polli komfort holat ekan, luklarigacha bor akalar, luklari ochiladi. Agarlar zavod suv kraska tayyorlovkalar qilib qo'yishgan, salon qismi polni ko'rinishlari, poliklar tashlangan, lekin ilonim qilinmagan. Signal soatlari chotki holatda, kak zavodsiz qo'y. Hozirgi kunda agar umuman rasodlari yo'q, yurishtirishlari a'lo darajada. Mana ko'rib ko'rasizlar. Xo'p, motor qanaqa edi aka bunda? Akalar, dizelli 204 motor, ha? Ana akalar, turbo dizel deb qo'yishyapti. 240 ot kuchiga ega. Xo'p, akalar, narxini 2000 dollar kamini qilib berishar ekan, xudo xolasa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Telefon nomerlar aka? 93li 93li
$250 Kana bordi iş yaptı. Akalar moshina bozorda bundan arzonini ko'rmasangiz kelar. Akalar 3000 dollar kana bordi iş yaptı. Moshinamiz 2000 nechidagi? 2011 yilda ishlab chiqarilgan ekan, hurmatli obunachilar. Bu 8 motor Lacetti avtomashinamiz. Paysi nechchi? 1. Birinchi paysi hurmatli obunachilar. Nimaga bu 3000 dollar ukam arzon? Nimaga 3000 dollar kana bordi ekanlar uchun akalar bankda pulimiz bor. Boyga ma'lumotni bering. Qancha qarzimiz bor bankda, aka? 53 million so'm akalar bankda qarzimiz bor. Nechi yilgi? 4 yilga olib chiqilgan. Oliy to'lov nechta tushadi shunda? 3 million 600 ming so'mdan keyin oliy to'lov tushadi. Shunda akalar, xo'p, oymoy bir xilmi yoki tushib boraveradi akalar. Xo'p, ashi summadan akalar oliy to'lov kundan kunga pastlab boraveradi. Salon qismi bitta ko'rsatib qo'yaydi. Mexanika mashinamiz, polni ko'rinishlari, sinamiz chiqolar joy-joyda, poliklar bor, lonil qilinmagan. Probegimiz qancha? Probeg. Akalar 280 ming yurgani bor ekan, tayyorlovkalari joy-joyda. Akalar telefon nomerini qoldiraman. Pul o'zlar uchun bitta variant bo'lyapti akalar, tayyor banki bor. Telefon nomeri aka? Ye, telefon nomeri. Akalar telefon nomeri 97-lik. 833 83 82 telefon raqamlari, 87 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. 3000 dollar kam bor. Like bosib qo'yinglar. 1000 ta like qilsa akalar, keyin 2000 dollar pul borga Lacetti 18 sotaman. Akaxonlar, zamon o'zgaryapti, borib, bratlar, borib Amerika askiy jiplar endagilar O'zbekistonga kelyapti. Tembo'li arzon narxlarda, bratlar. E'tiborlarga 95-yil yilda ishlab chiqarilgan jip Amerika askiyda taqdim etilmaganlar. Diska balonlari, prostaklar, monster, chotki holatda, holatlari yaxshi ekan, aka, yangidek. Tayyorovkalar qilib qo'yishgan ekan mashinaga. Xo'p, yurgani 252 ming akalar probegi bor ekan, o'zini radnoy holatda. Salon qismlar chistli holatda, maloshni zavodchi avtomat korobkaga mashinamiz. Yaxshi. Xo'p. Hamda orqa tomon ko'rinishlar akalar mashinamizni. Mana ko'rib olasizlar. Poliklar tashab qo'yishgan avtomashinamiz akalar. Orqaga 3 ta, oldiga 2 ta. Hamda orqada ham kattagina joy bor ekan. Xuddi Captiva singari. Yaxshi. Inomlar qilinmagan, hammasi zavodskiy holatda. Kraskasini ham egasi aytib o'tyapti. Uka to'zdir deb aytib o'tdi. Zadnivid kamerasi ham bor ekan. Ichkari registrator ham bormi-ki? Akalar zadnivid kamera periodning hammasi oladi. Aka mashina qayerdiki o'zi? Akalar shahar, Andijon shahrini mashinasi 4 ko'ra 4. Motor nechilik endi shunda? 4 abyom 6 porshli. Akalar 3 abyom 6 porshli akalar motor. Narxi nech pul deymiz endi aka buni? 10 ming dollar kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi aka? Hozircha so'rashgan yo'q. Akalar, narxini 10 ming dollar kami bor, LTZ. Nasiyaga savdo bormi yo'qmi? Nasiyaga. Nasiyaga savdo yo'q. Telefon nomeringiz aka? Telefon nomeringiz ayting. 99-lik. 533-0786. 0786 raqamlariga telefon qilinadi akalar. Like bosib kanalga obuna bo'lsangiz akalar, eng klassika amerikanskiy, yevropeyskiy mashinalar Alius kanalida. Like bosib qo'yinglar. Radiozlar ham bor, tinmadi birga bir. Akalar, mashina bozorida Niva'ni dahshati kelib qopiradilar. 83 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi qanaqa aka buni? Polni qilingan akalar, motori pure motor akalar, 1.6 orqa tortadi aka. Akalar, mashinani yurishtirishga egasi aytibdi, uka javob berdi, balonlari ham yangi holatda ekan, ko'rib ko'rasiz. Tayyorlovka, payrovka hammasi mavjud. Dollarni Porsche'ga qo'yib qo'yishgan, mana akalar, polni sinamiz, ko'rishingiz holatda poliklari bor. Xo'p, endi probegini so'ramay qo'ray. Tepaga qadar mana qilib bagajlargacha ustanovka qilib qo'yishgan. Ruxsatlari bormi aka buni? Akalar, ruxsatlarigacha bor. Yaxshi, qanaqa qo'shimcha ma'lumot bor bunga? Narxi nech pul deyapsiz? Narxi. Narxi 5.5 kam bor. 5500 kam bor. Bermaganingiz qancha bo'l? 3.5 ga bermadim. 3500 ga bermadingiz. Nasiyaga savdo bormi yo'q? Nasiyaga yo'q aka. Naqd pulga. Akalar 3500 dollar akalar qo'shganiga ushbu akalar Niva avtomashinamni sotiladi akalar. Xo'p, nomerlarga Nomer 90-lik. 90-lik. 529. 529. 72-77. 72-77 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Akalar, kanalimizga obuna bo'linglar. Alius kanalida eng arzon klassika hamda sportivniy mashinalar akalar bizning kanalda. Like bosib qo'yinglar. Instagram sizlarga legendani, haqiqiy legendani ko'rsataman akalar. BMW avtomashinamiz 93 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, yurishtirishlari javob beradilar, mashina srochno sotiladi. Xo'p, kolechnoy svetda, salon qismlari chistli holatda, kojinli, polisiyalarimiz,
polik çıkar, taşıp polik çıkar. Salon kısımlarına zakurat ne gelir? Tepede lüklar geçiyor. Trabeki kaç yedi bunu? Trabeki? Trabeki 211 mi? 211 mi? Akela özünde radnoy trabeki var. 2 litreli motor bunu? Akela 2 litreli motor, içkilerimiz, tayar öfkeleri var. Ana, polik, görüp polik. Yaxshi. Nimasi bor? Shunkalari polniy qilib qo'yishgan. Agar diska balon 18 razmerda kumxo yaxshi holatda. Tushunadik. Xo'p, narxi nechun qo'yapsiz aka buni? Sizga analizdan kelsa 7000. Akalar 7000 dollar qo'yishdi. Ali uzamanislar ana shundan ham kamini qilib berishar ekan. Nomerlar aytib berasiz aka bog'lanishga. 90-lik. 3-0 64-34 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi aka. Like bosib qo'yinglar videomiz. 1000 ta like qilsa sizlarga 1000 dollar pul borgan narsaga BMW ko'rsataman. Like bosing. Xo'p akalar, mashina bozorida srochno Volga sotiladi akalar. Xo'p, e'tiboringizga 2008 yilda ishlab chiqarilgan Volga taqdim etyapman. 18 razmerda diska balon raqamlar cho'kki holatda Mercedes-kalargacha qo'yib qo'yishdi. Men qarab qo'yay, durishini yarashganini. Xo'p, akalar 2008 ekan, yurishtirishga javob berishyapti, rasodlari yo'q. Tayyor o'kkalargacha bor, ruxsatlari ham bor ekan. Mana. Polik, hammasi joy-joyida ekan, vaqtli mashinalar rasxod yo'q. Xo'p, narxini qo'yishyapti ekan, bu mashinamizning narxi. Narxini qancha qo'yapsiz? 11000. 9000, kami bor. Akalar, narxini 9000 dollar qo'yishdi, ana shundan ozmuncha kamini qilib berishadi. Tushunmadi. Bartram qilaveraman. Martilargacha bor. Nomerni aytib qo'yasin. 99. 99. 533. 533. 0780 telefon raqamlariga telefon qilinglar, akalar. Xo'p, videomizni Volga'ning ishqibozlariga tasla tashib qo'yinglar. Like bosinglar, akalar. Akalar, sizlar bilan haligi o'yindagi mashinalar bor, Gita San Andersen degan o'yinlar bor akalar. Amerikanski mashinani mashina bozor turibdi akalar, hozir obzorchasini qilib beramiz. Egasi ham aytyapti, arzonroq qilib beramiz, balki xudo xolasa arzonroq qilib beramiz. Akalar, Inamarka avtomashinalar endi akalar xudo xolasa mashina bozorida o'zimiz O'zbekistonda. Polning salonlari Mercedeslar qo'yib qo'yishgan ekan. Hozir nomlarini aytamiz. Nom akalar buyuk Sentry degan nom qo'yishgan ekan. 90 Century 90-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Probegi 150 ming yurgani bor ekan akalar. Yaxshi, mana ko'rib qo'yasizlar. Motor nechilik endi? 2 litr motor. Akalar 2 litr motor, mana ko'rib qo'yasizlar. Eng qizig'i naql diodchilarni ham cho'tkilarini qo'yib qo'yishdi. Mana holatlari. Rasodlari yo'q buni xudolasa. Yurishtirishga javob rasodlari yo'q. Razmer nechi buni balonda? 17 razmer ekan, diskalari bilan cho'tki holatda tayinovkalari bor ekan. Mesul qo'yib qo'yishgan. Mana akalar, yumshoqqina silindr polni, polni kojini rengonlar qilib qo'yishgan. Yaxshi. Xo'p. Orqa tomondan ko'rinishlari mana. Gazi bor, nechtalik gazi? 80. 80talik gazi bor ekan. Narxini qancha qo'yapsizlar aka buni? 6000 gazi. Akalar, narxini 6000 dollar qo'yishibdi. Ana shundan ham kamini qilib berishadi. 3000 puli borga variant ekanmi nasiyaga? Akalar, nasiyaga Vikupega berib olishayotgan 3000 dollar puli borga mana sizlarga amerikansk akalar Inamarka mashinani qo'yib qo'yibman. Nomerlar qaysi biri, bilasizmi? Nomerlar 33lik, 015 51 51 telefon raqamlariga telefon qilinglar akalar. Like bosib akalar, do'stlarga jo'natib qo'yinglar. 1000 ta like yig'ishimiz kerak. Sog' bo'linglar. Hurmatli Instagram ahli, 2003-yilda ishlab chiqarilgan 182 ming o'zining halol probegi bor Tiguan avtomashinasini e'tiborlarga namoyish etaman birodlar. Videoyimizni tirsillatib, Tiguan ishqibozlarga jo'natib qo'yasizlar. Xo'p, diska balonlarimiz holati cho'tki holatda, kraskasi akalar toza holda, bitta petnosi bor, krilosida. Narxini oxirida aytaman. Xo'p, tayinovkalar qilib qo'yishgan, polni shunga moshingiz aka. Akaxonlar, mashinamiz polni shunga qilingan ekan. Xo'p, rasodlari umuman yo'q. 5 talik korobka, nechtalik? 4 talik korobka kelasiz. Matiz sinilarni qo'yib qo'yishgan. Holat cho'tki holatda polik bor, lonni qilib qo'yishgan. Spark lon qo'yib qo'yishdi. Radnoy probegi qancha? 182. Akalar, 182 ming o'zini radnoy haloli bosib o'tgan probegi bor. Mana, bratlar, narxini endi so'raymiz, qancha narxi? 4000. Akalar, 4500 dollar narx qo'yishdi. Kami bor o'shandan, a? Kamini qilib berishadi. Nomerlaringiz aka? 90-lik. 540. 33-43 telefon raqamlariga telefon qilinglar aka. Xolat nasiyaga savdo yo'q, faqat naqd pulga. Akalar, like bosib kanalga obuna olib qo'ysanglar, bizning kanalimizda Tikoda tozalari hamda dehqonlardan arzon narxlarda chiqadi akalar. Like bosib qo'yinglar. Akalar, 20-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka 4-chi payisi bratlar, 2500 dollar puli borgan akalar, mashinani gaplashaveramiz. 2500 dollar puli borgan akalar, mashina olayotgan odamning nomiga o'tadi. Kraskasi qanaqa bo'y aka buni? Orqa tomonda.
Qanotda kreskasi bor. Salon qusib polni ko'rinishdi. Pol yuba xolos, yon yuklamagan sinyal sixollar yo'q. Avtomat korobka probegimiz 184 ming kadar yurgani bor. Mashina qayerda ki tonirovkasi bor ekan. Yangi Qo'rg'onda avtomashinasi mana. Polni salon qismlar ko'rinishlari. Yurish turishiga javob aka. Naqd puliga qancha deyapsiz buni? 11,5 ming kam bor. Agar naqd puliga 11,5 dollar kam bor. Xo'p, 2500 dollar pul berib deb aytib o'tgan ekan. Bu bank asosida 2500 dollar pul berasizlar. Mashina nomlariga o'tadi aka xolar. Bankdan qarz olib akaga berasizlar. Aka o'yindan chiqadi uje. Mashina nomlariga o'tadi. Olingan qarzni oy-moy to'lab berasizlar. Gazi bor. Nechtalik? 90 talik. Telefon nomeringiz ayting. 94lik. 495. 495. 1415. 1415 lik raqamlarga telefon qilinadi. Telefon qilishingiz. Agar like bosib qo'yinglar, keyin sabr 1000 dollar puli borga, agar videomiz 1000 ta like qilsa, kartaga ko'rsataman. Like bosing. Akaxonlar, bundan arzoni, arzoncha akani kanalini ham topilmasa kerak edi. Sizlarga 96-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1da bo'lishini kerak 2200 dollarga ko'rib qo'yibman kerak. O'zi egasi aytdi 2300ga dedi bo'lishi, lekin men aytdim, aka, yangilik qilaylik, 2300 demay, 2200ga bering deb aytdim. Akalar, 2200 dollar bir tiyin ham kami yo'q ekan, 96-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi, sizning ham shixolar bor, poliklinika bor, hammasi joy-joyda. Egasi aytibdi-ku, umuman kami yo'q, rasod yo'q, to'g'rimi aka? Rasodlari yo'q ekan. Hada o'y korobkalari ham joy-joyda. Kraskasi necha foiz deb qo'yaki buni? Sariq. Sariq degan ekanlar, o'zi mana ko'rinish holatlari oldingi svetda sariq bo'lgan. Yaxshi. Svarka pivarga tushgan joyi yo'q. Xo'p, a? Nomerlar 93-lik. 820-20-48 telefon raqamlariga telefon qilinadi. Kela mana sizlarga 2200 dollarga beradilar Nexia 1 taqdim etib qo'yibman. Like bosib qo'yinglar. Agar videomiz 1000 ta like yuqsa, yiqsa-da sizlarga 1000 dollar puli borga Nexia 1 topaman. Like bosib qo'yinglar, o'y.